Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Yana sizlar bilan shaharli dehqon. Bugungi video roligimiz o'ta ham bir boshqacha video bo'ladi. Oxirgi davr kuzatib turinglar. Ko'rishinglar mumkin. Bu 20 sotiylik yerimiz. 20 sotiylik yerga necha mingta ko'chat ketdi deganlarga 5 mingta ko'chat ekildi bu 20 sotiylik yerimizga. O'zinglar bir ko'rib baho beringlar-chi, obunachilar. Ko'chatlar nima deyapti, ko'chatlar? Bu pomidor ko'chat urug'larimizda kimdan olganimizni ham bir aytib o'taman obunachilar. Bu pomidor ko'chatlarimizni Umidjon Iminov degan akamizdan olganmiz. Bu Umidjon Iminov degan akamiz juda ham bir boshqacha ko'chat berdi. Legend F1 degan ko'chatdan ekdik bu yerga. Nimaga bu pishtasi katta qivording deganlarga obunachilar. Chunki bu ko'chatimiz juda ham bir o'suvchan, o'zini o'zi yopib boradigan ko'chat bo'lar ekan. Shuning uchun pishtasini katta qildik. Nima deydi? Oftob chiqqanda ham oftob urib qo'ymasin degan maqsadda ham buni katta qildik. Chunki bir-biriga bunday chirmashib o'ta ham bir boshqacha ko'chat bo'lar ekan obunachilar. Ko'rishinglar mumkin. Bu pishtamiz 1.20 bo'ldi. Bundan oldingi qo'ygan videoyimda u 30 sotiylik yerimiz edi. U 30 sotiylik yerimizdan 20 kun oldin ekilgan pomidorlar bu. Ko'rishingiz mumkin. Shu yerdan bu yog'i boshqa ko'chat, bu yerdan u yog'i boshqa ko'chat bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Bu yog'imiz o'zimizda adashmasam mobil degan ko'chatimiz. Bilganlar biladi bu ko'chatni ham. Pomidorisi ham bir o'ta bir boshqacha shirin pomidori bo'lar ekan. Xo'p, buni sizlarga kultivatsiya qilayotgan jarayonni ham qo'yib beraman. Kultivatsiya qilamiz hozir buni. Keyin agatlarini ham boshqatdan yana bir olib chiroyli go'zal qilib qo'yamiz. Shunaqangi o'tlar unib ketgan. Nima maqsadda kultivatsiya qilyapsan deganlar uchun shunaqangi o'tlarni o'ldirish uchun kultivatsiya qilinadi. Keyin dori solayotgan, qanaqa dori berayotganimizni ham bir ko'rsatib beraman sizlarga. O'rtalaridan ham kirib bir qator bir ko'rsatib berayga sizlarga. Ko'rib o'zinglar bir baho beringlar. Shunaqangi o'zimizning matta kultivatorimiz bor, ko'rishinglar mumkin. 1.20 ga ekilgan ko'chatimizda pishtasini yurgani shunaqangi ishtali nima deydi? Kultivatsiya qiladiganimiz bor, shuni qo'yib yurayapmiz.
kichikroviga agat olishga shunaqangi ikkitaligini qo'yib olib agat olamiz. Mana agatlarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Bir qator bir ko'rsatib beraman yana sizlarga. Bu kultivatsiya qilayotgan joylarimizda agat olayotgan jarayonlarni ham bir qator ko'rsatib beraman. Ko'rishingiz mumkin mana kultivatsiya jarayonlarimiz qanaqangi holga kelyapti. Bu pishta bo'ladi, obunachilar ko'rishingiz mumkin. Bunga ikkitalik pichoq emas, 3 talik pichoq solinib haydanyapti, chunki 3 talik pichoq bemalol tushadi. Katta qilib olganmiz, mana ko'rishingiz mumkin. Adashmasam 1.20 ga bo'lganda pishtamiz ham obunachilar. Qanday holatga kelganini bir ko'ringlar o'zingizlar ham. Mana ko'rishingiz mumkin dori solish jarayonlarimiz. Bunda qanaqa dorilar bo'ladi? Bunda kaliy, magniy, sulfat, azot, gummat, mikroelementlar hammasi bor bunda. 7 xil dori. Bu endi pomidorlarni nima qilib beradi ko'proq? Pomidorni o'stiruvchi, palagini kuchaytiruvchi, hamagini qizartiruvchi, kalsiy yaralarni yo'qotuvchi. Kalsiy kam bo'lsa kalsiylari bor. Shunga solinadi bu dorilar. Endi bir qator bir solish jarayonlarini ham bir ko'rsatib bersangiz. Ko'rishingiz mumkin solinish jarayonlari. Bag'riga solib chiqiladi. Keyin agat tortib qo'yiladi. Shunaqangi ko'rib turganingizda shunaqangi dori solyapmiz obunachilar. O'zingizlar ko'rib bir baho beringlar. Shu hammasini aytildi, qanaqa dorilar solinayotganini va qanday solishini ham bir ko'rsatdim. Endi xo'p, sizlarga endi yana nimani ko'rsatmoqchiman? Endi sizlarga agat tortishimni ham bir qator bir ko'rsatib beraman. O'zingizlar ko'rib bir baho berasizlar. Mana agat olish jarayonlarimiz bir ko'ringlar. Qanaqangi holatda chiqayotganini. O'ta ham bir go'zal bir boshqacha bo'lib chiqyapti agatimizdan. Agat olingandan keyin shunaqangi bag'riga turpa berilib chiqyapti. Bu nima uchun turpa beriladi deganlarga, ko'chat yana ham yaxshiroq rivojlanish uchun
ko'chat tomir ochishi ham bu nima deydi? Yaxshi bo'lish uchun shunaqangi bir turpa berib chiqilyapti. Ko'rishinglar mumkin mana. Shu qilayotgan ishimizga, mehnatimizga obunachilar bir donadan like, kommentariyaga mashaalloh deb yozib ketinglar. Obuna bo'lishni ham unutmanglar.